O'g'lim, mana bu belni ol. Mana bu g'altangni ol. Mana bu to'rpog'ni avliya toshi loy qilamiz, o'g'lim. Bo'ladi, bundaqa vaqt bersa, ba'zi to'pig'iz tosh qo'yaman. Bo'ldi, o'g'lim, shuni tosh Men ham qo'y. Jotin og'a, muncha to'rpoq tosh xalos qilib bilmaysan sen buni. Endi dadam ketdi, kabirni qushqiradidan popji o'roq. Bo'ldi og'a, gap yo'q. Ha. Kabir barcha, ey kabir barcha, bir kel. Ha, nimaga boryaptim? Qushqirasan bu yoq baqillab. Voycha, nima ishing bor? Kabir barcha, ol shappa, buni pamini chiqarsan, ishing bo'lma, ol. Ha, nima uchun? Nima qilasan uni pamini chiqarib? Dadam buyuraman, muncha to'rpoq toshinglar deb ketdi, dadam chal beramiz, buni chiqar, bo'lmasa so'raydilar bizlardan. Ol shappa pop. Mana bu chavosini chiqarib oldim, endi nima? Bo'ldi barcha, tilpini chiqar, popji o'radi, man keyin chorji tukkan qoldi. Ki yuring yo'q qo'ydim so'ydi. Watch out! Watch out! Ashraf tog'a, Ashraf tog'a. Oho, O'g'lingiz u yerda PUBG o'ynayapti, to'rpoq toshimay. Man bir boray qon ekan unda, to'rpoq toshi ham bo'lmasa, man bir xabar olay qon ekan undan. A o'g'lim, man senga to'rpoq toshida ketdi, san popchi uryapsan. Yo dadajon, mana xaltangiz panchar bo'lib qoldi. Men shu bilan kabir tilpinni oldim, mani tilpim o'chib qoldi, shu bilan zayon joy bilan sizga.